Okalar, ozdan mishalkani holati mana shunaqa bo'ladi mana. Mana shu mishalkani egasi olgandan beri mana shunaqa ahvolda. 3 ta mishalka birdan keyin o'tiribdi mana. Ana deyarli bir xil kattalik. Armaznoyda muammo boshqa. Mana holatlarda armaznoy to'g'lab berilgan. Tekda odamlarga qiziq bo'lmasligi mumkin, lekin mana shu to'qon ichida yuradigan odamlarga qiziq. Mana yangi ochilgan holatda, mana shuni qilib tayyorlab berganmiz. Aslida mana bu holatda bo'ladi. Mana mishalkamizni baraban yangilab o'tdik, tayyor qiladi dedi. Bu mishalkamizda ham tarmoznoy muammosi bo'lgan. Ba'zi joylarga qarab qo'yildi, ishga qo'yildi. Bu reklama emas, bu ogohlantirish. Faqat arzon mishalkalar uchun mana 3-4 so'm qimmat bo'lsa ham osoni. Mana bu mishalkalar o'zimizdan chiqqan. Bu mishalka endi ikkita joylarga qarab beradi deb kelingan. Mana bu yaxshilik. Ishlab turibdi. Maslahat beramiz mana konusi. Yuk bitta nuqtaga keladi. Mana bunda bo'lsa mana faqat stupisani o'ziga keladi. Mashinadan stupisasi, stupisasi aqlingan mana. Svaki bo'lib turibdi mana. Mana o'yin svaki tik mana edi. Konus bo'lmagan. Shuning uchun mashinadan qo'yib yuboraveradi. Akalar podishkani kutamiz. Shu mehnatimizni qadrlasizlar degan umidamiz. Buniki traktorni diskasidan qilingan. Baquvvat. Shuning uchun mana sinmagan. Hech bo'lmaganda mana shunaqa traktor diskasidan qilinsa, zo'r chiqadi buniki. Chotki. Shularga qarab akalar olaverasizlar. Mana. Bu joyda ham mashg'ulotlarga qarab qo'yinglar. Kamina kantarin, usta Isroil bo'ladilar. To'g'ri rahmat. Mana shu biz usta qilamiz. Namangan viloyati 3 tumani. Avtopunkt san'at zonasi. To'g'ri rahmat.